ГАИ niki o'zi ремень taqib olamiz, u ремень ni ГАИ uchun taqadigan ahmoq kim? Biz ahmoq, to'g'risida. Shu ahmoqlar ichiga gohida o'zim hamda haligi bunday oladigan kameraga tushdiyu, bunday qilib ushlab olamiz. Agar chet eldan keladigan bitta iymonsiz birorta mehmon, turist yonimizda o'tirgan bo'lsa, so'rasang yonida, nima qildi bu, san rasmga olgan kamera, ремень taqdi desa, тупой lar deydi. Voy тупой lar, bu ремень o'zing o'lib qolmaslik uchun taqasanku buni. Резкий avariya bo'lib ketsang, ushlab qoladi sani. Ha, mashinani borib aerobakini o'chirtirayotgan kim? Biz o'lamiz. O'sha mashinani 6 million yo 7, 8 million, 10 million qimmatiga oldi aerobaki borligi uchun. Shu urilib, basharasi buzilib ketsa, buzilib ketsin, nima, torpeda otilib ketmasinda. Shu basharalar qiyshaysa, qiyshayib ketsin. O'sha 1000, 2000 dollarni hayotidan ustun qo'yadigan ahmoqlar kim? Biz o'sha. Mana borib ustalardan so'ranglarda, aerobakini borib o'chirtirishyapti. Наоборот, ko'ring, o'chiq emas bu, yoniq tursin bu. Avariya bo'lib ketsa, bu betim aerobakka tegsin. Bu bashara kerak menga. Shu darajada mashinani o'zimizdan ustun. Bitta joy qirilib qolsa, 7 oy kayfiyat yo'q. Qirilib qoldi. O'l, qalbing qirilmasin, oshna. Badaning qirilmasin, o'lib ketsin o'sha mashina, ey. Urib oldim. Ha, nima bo'lib turib olgan bo'lsang? Urib olding, urib olding. Bo'ldi, tamom. Odam boshini urib olyapti, mashina nima endi? Mashinani bir alohida hayotimizni mazmuniga aylantirib qo'yganmiz. Yo'q, bu so'zni kartoshka, piyozdaqa bitta narsa deb qabul qilish kerak buni. O, sotilib ketsa, o'lib qoldim, olsam osmonga chiqib. Bu bizni ahmoqligimiz bu. Ruschasiga тупой ligimiz bizni bu. Ha, berdi, mindik, oldi, piyoda ketilaveradi. Ha, bugun odamni urib mashinasiga qarayotgan kim? Biz o'lamiz o'sha. Odamga qarab, bunday qarab, mashina yaxshi ekan, o'zingiz yaxshimisiz deydi. Agar mashina bir narsa bo'lgan bo'lsa, ko'zingga qaramaysanmi? Ani odam xillayotgan bo'ladi. O'lib qolsin o'sha mashina, ey. Deydigan odamni o'zi yo'qda, o'shaning uchun aytib qo'yaman orada.